Bana bir yerde aman bilen janjal boldu halk. Bir 10 kişi jarahat aldı. Hiç kim soragan yok. Özbekistan rahbarlara kızıkamaz mı bu? Kim soraydı bizi? Biz Özbekistan fukarasımız. Hiç kanada şarait yolu giden bollar kişiler soğukta sokatı ölmeyleydi. Üzeri bağırıp şappaşadan o apkip ceket uzalıp hiç kurunge tarazısını yıkayattı bana. Eğer oyları şaraitim hakikaten zor musa, ma şu şeyde bolamı taşıp rastiyeye çıkmasıdım. Üyerde iş joyumuz ya yotakımız bugende iş ne yaptırardık ya yotuturardık. Şunca o zaman sizi sarsan sargardan bu tıpta. Hamma bor pulunu yulqira qilib kelgan, yotadigan bir pana joyi yo'q. O'rinburg tomondan 3 mashina amon. Samara tomondan 3 mashina amon mana. Dash bitta produktaga jo'natmayapti hech kimni. Mana bu yerda odamlar oshxonada qolyapti. Vatanga qaytish uchun yo'lga chiqib, Rossiya-Qozog'iston chegaralari atrofidagi hududlarda to'plangan o'zbekistonliklarning soni jami 1000 ga yaqinlashdi. Muhojirlarning BBC'ga aytishicha ular orasida yo'l ochilishi yoki O'zbekiston tomonidan avtobus kelishini 15 kundan buyon yo'l yoqasidagi ochiq dalada yashab kutishayotganlar ham bor. Mana shu joyda turgan O'zbekiston xalqi qiynalganidan sizlarga murojaat qilib so'rayapti. Men shuncha odamni nomidan gapiryapman. Men ham 3 ta yetim boqaman. Men xalqim uchun, farzandlarim uchun Rossiyaga chiqqanman. Nima maqsadda? Farzandlarim yaxshi yashasin deb chiqqanman. Ma o'sha mahalla komitetlardan yordam so'raganman, yordam bermaganligi sababli chiqqanman. Men o'z xohishim bilan chiqmaganman. Men hayotda qiynalganim uchun chiqib keldim. Men hech narsani bekitmayman. Borib Namangan viloyati To'raqirg'on tumani Yortepa qayfasidan Kuymazor mefesda yashayman. Borib oilaviy sharoitimni ko'ring. Agar oilaviy sharoitim haqiqatan ham zo'r bo'lsa, men shu yerda bolamni tashlab Rossiyaga chiqish imkonim vaqti yo'q edi. Chiqmas edim ham. Chunki men ota-onamni yurtimni tashlab chiqib kelishga majbur bo'lganim uchun chiqib keldim. Kemasimdan bir hafta oldin ham chiqdim. Voy, menga yordam beringlar desam, yordam bermaymiz dedi. Hayotda qiynalmagan inson o'zicha buna qilib yurtidan narsa qilib chiqib kelmaydi. Mana shu yerda shuncha turgan erkaklar, ayollar oilasini, bola-chaqasini tashlab chiqib ketdi. Nima uchun? Biror narsaga muhtojlik sezgandirki chiqqan. Men misol muhtoj bo'lganimdan chiqdim. Uyimda bitta farzandim qolgan, menda bitta farzandim bor. Shu farzandimni olib chiqaman deb chiqib, men karantin bo'lib qoldi, qolib ketdim. Mani sog'lig'im joyida emas. Mani doktordan qog'oz qildirib keldim. Ichimizda ko'payishadigan ayolimiz bor. Hamma och nahor o'tiribdi. Hech kimda bir najot yo'q. Hamma bor pulini yulqira qilib kelgan, yegani bir oziq-ovqatga bir nimasi yo'q. Bir yotadigan bir pana joyi yo'q, ochiqda yotibdi. A bular mashin ochiqda yotgandan keyin albatta kasal bo'ladi. Ashida o'tirgan kichkina go'daylardan nima xohishi bor? O'sha go'daylar qancha qiynalyapti. Shu o'sha go'daylarni uniga o'zlaringni farzandlaringni ko'rib qo'yib ko'ringlar. Balkim O'zbekistonga borib qandoqdir katta bo'lganda kelajakka qandoqdir yaxshi foydasi tegar shularda. Iltimos sizdan shu go'daylar uchun, mana shu tug'ilayotgan farzandlarimiz uchun yordam berishingizni so'raymiz. Mana ayollarimiz, mana beriminni ayollarimiz bor-da, homilador. Sizlarni ham o'ylagan holda bir qanaqadir bir yechim berishingizni xohlayman. Hech kim joyini yo kvartirani tashab bekilib, beda o'zicha o'ynab yurgani yo'q. Bizga kvartira, ish joy yo'qligidan iloj yo'q yig'ilganmiz biz. Bu yerda ish joyimiz yo yotog'imiz bo'lganda ishlab turardik, yo yotib turardik. Iloj yo'qligidan hammasi kelib, shu yerda yig'ilgan holatda yo bu yoqqa yurish bilmaydi, yo bu yoqqa deb yurish bilmaydi. Mana bizlarga Samara ham, Aringburg tarafam ichki ishlar xodimi, omonlari, misol bizlarga chetga turinglar. Bizlarga shunday taklif qildi. Hamma zinakdan bu tarafga o'tinglar. Bu tarafga o'tinglar dedi-da misol. Keyin produktaga ham qo'yamiz, nimani qilsalaring qo'yamiz dedi. Mana bizlar ular aytgan taklifiga hammasiga rozi bo'lib, mana bu yerga o'tdik. Netran zonada turibmiz. Daj mana zinakdan bu tarafda turibmiz-da. O'shanday taklif kiritdi ular. Ha biz kirdik. Daj bitta produktaga jo'natmayapti hech kimni. Mana bu yerda odamlar oshxonada qolyapti. Bizlar ularni aytgan taklifiga hammasiga rozi bo'lib ko'nyapmiz. Mana bu yerga yig'ayapti, boshqa qilyapti. Urush janjal bo'lyapti. O'zidan-o'zi urush janjal. Xalq o'zidan-o'zi militsiya borib urmaydi-yu. Oliy Majlis Qonunchilik palatasi raisi. Mana bu xalq yig'ilib turishidan maqsad, bu sabab o'shalarni sizlar bilasizlarmi, bilmaysizlarmi? Hukumat rahbari siz, koronavirus bo'yicha hukumat raisisiz. Siz hukumat raisi faqat O'zbekistonga mi yo
chetdagi O'zbekiston fuqarolariga sizni vakolatingiz bormi, yo'qmi? Mana bu Oliy Majlis Senat raisi, sizni senatingizda inson huquqlari bo'yicha 10 misli bor. U 10 misli faqat O'zbekiston Respublikasida fuqarolarga ishlaydimi? 10 misli. Mana biz migrantlarga ishlaydimi, ishlamaydimi? Tashqi ishlar vazirligiga bizda hech qanday gap so'zimiz yo'q. Foydasi ham yo'q. O'rinburg viloyati bilan Samara viloyatini chegarasida neytralni zonadamiz. O'rinburg tomonda ham 3 mashina amon. Samara tomonda ham 3 mashina amon mana. Politsiya, vayinni hamma tomon o'rab qo'ygan. Bor yo'g'i 200 metr masofada yo'l chetida turibmiz. U tomonga ham o'tkazmaydi, bu tomonga ham o'tkazmaydi. Mana bu yerda omon bilan janjal bo'ldi xalq. 10 kishi jarohat oldi, hech kim so'ragani yo'q. O'zbekiston rahbarlari qiziq emasmi bu? Kim so'raydi bizni? Biz O'zbekiston fuqarosimiz. Himoya qilingiz, majbur sizlar himoya qilishga. BBC O'zbek xizmati mazkur vaziyat yuzasidan O'zbekistonning Rossiyadagi elchixonasi bilan bog'lanib, izoh olishga muvaffaq bo'ldi. U Orenburgdagi holat bo'yicha hozir bizni Qozondagi bosh konsulxonamiz shug'ullanishyapti. Qozog'iston tomoni bilan hozir peregovor olib borilyapti. U xudo xolasa уже biz tomonimiz rozilik berdi qabul qilish bo'yicha. Endi ular bilan o'sha chegaradan kiritib Qozog'istonga olib o'tish kerak-ku. O'shanga shaxsiy mashinalarga ruxsat yo'q deyshapti, faqat avtobuslarda. Endi o'sha avtobuslarni nimalarni gaplashsa, xudo xolasa ular yaqinda jo'natib olishadi. O'zbekistonliklar Umumrossiya Kongressi rahbari Ibrohim Xudoyberdiyev boshchiligidagi delegatsiya hududiy administratsiyalar rahbarlari bilan uchrashishgan va migrantlarning bu muammolari yechimlarini ko'rib chiqishgan. So'ng tuman rasmiylari bilan chegara atroflarida to'plangan muhojirlar yoniga borib uchrashishgan. Ularga kunlik to'lanadigan ishlar taklif qilingan, ammo muhojirlar rad etishgan. 4-5kishi keldi, ular tadbirkorlar ekan, ishga taklif qildi. Kim ishlaydi bu yerda? Hech kim ishlamaydi. Mening niyati bitta, uyga ketish, tamom. Samaradagi o'zbekistonliklar diasporasining vakili Dilfuza Sobirova Sagarchindagi muhojirlarning yoniga xabar olgani borishganini bildirdi. Hozir ularga vaqtincha yashab turishlari uchun to chegara muammolari hal bo'lmaguncha palatkalar o'rnatildi. Suv bor, elektr energiya o'tkazildi. Uch mahalla sifoqat bilan ta'minlanadi. Meditsina tibbiyot xizmati tayyor turibdi. Hamda tartibni saqlash xodimlari tinchliklarini, sog'liklarini, hayotlarini himoya qilib turgani hozir qo'yildi. Toza ovqat magaziniga shaxsan jo'natishyapti. Undan tashqari Orenburg viloyatidan, Samara viloyatidan bularga oziq ovqat mahsulotlari olib kelinyapti. Hattoki ismoq qildik biz, masalan, Afetdagi tadbirkorlar osh olib kelib tarqatishyapti. Oziq ovqatdan kamchiliklar yo'q. Ibrohim Xudoyberdiyev bergan ma'lumotga ko'ra, ayni paytda Buzulukda 243ta, Mashtakvada 922ta o'zbekistonlik bor. Sol elitsdagi o'zbekistonliklar soni esa hozircha noma'lum.